Biz o'tgan safargidan ko'ra tashlandiqroq joyga keldik. Bu tun bizga juda qo'rqinchli bo'ldi. O'ta qo'rqinchli. Mish-mishlarga oydinlik kiritdik. Voy, nima ovoz eshitdim? G'alati ovozlar bizni tinchimizni buzdi. Yo'q, eshik g'irchillargan shunaqa. Ma'lum turibdi. Ular hamma. Jim, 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 jim. Yo'q, rostdan taqillayaptimi yoki nimadir bo'lyaptimi? Man bu safar E, Valyani. Ya, man bormayman, o'rtoq. Tugatildi, короче. Nima bu? Nima bu? Nima, nima, nima? Ketdi, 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 ketdi. Man tomondan ovoz eshitildi hozir. Man Bile, oy. E, man. Voy. Eshik. Eshik. Voy, eshik yopib. E, eshik. Eshik yopilib qoldi, o'rtoq.